kuni mana shu qishloqda ayanchli ayol nolasi bilan tong otdi. Bu kechada endigina 16 yoshni qarshilagan qizimiz joniga qasd qildi, o'ldi degan shu xabar qishloqni larzaga keltirdi. Mana shu qishloqqa bugun biz yo'l oldik. Bu holatni uydagilari ta'riflashicha jinoyat. Lekin net ekspertiza xulosasiga, prokuratura xulosasiga ko'ra bu shunchaki o'z joniga qasd qilish bilan yakunlangan ish. Lekin ota-ona bu narsaga juda ham jiddiy kirishgan va bu masalada yordam so'rab turli tashkilotlarga yordam maktublari jo'natishgan. Shu sababli biz ham ushbu holatni atroflicha o'rganib, xolisona bunga baho berish maqsadida va yuqori tashkilot rahbarlaridan iltimos qilgan holatda ushbu holatni atroflicha o'rganib, haqiqatni yuzaga olib chiqishda amaliy yordam so'ragan holatda ushbu videoroliklarni sizlarga taqdim etish uchun bel bog'ladik. Lekin biz bugun bu joyga o'zgacha kayfiyat bilan kelishimiz mumkin edi. Lekin biz bugun qizning o'limi yuzasidan keldik. Hurmatli kuzatuvchilar, bizni kuzatishda davom eting. Yuzma yuz gaplashamiz loyihasida. Mana shu voqealikni ochishga harakat qilamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. Shu o'qigan Qur'on tilovatlarimiz mana shu yerda o'tgan jamiki mo'min musulmonlarimizga ruh poklariga bag'ishlab qildik. O'tib ketgan jamiki payg'ambarlarimiz ruh poklariga, avliyo anbiyolarimiz ruh poklariga bag'ishlab qildik. Mana shu qabrda yotgan singlimiz zohiratlari obod bo'lsin, qorong'ulari yorug' bo'lsin, joyi jannatda bo'lsin ya Allohim. Meki niyat qilgan bo'lsa orqasida qolgan odamlar niyatiga yetkazgan Allohim. Agar mana shu narsamiz jinoyat bo'lsa, jinoyatni ochishda Allohim o'zing ko'makdosh yelkadosh bo'lding. Agar o'z joniga o'z qasd qilgan bo'lsa Allohim qabr azobidan, go'r azob, oxirat azoblaridan Allohim o'zing saqlagin. Qilgan gunohlarni Allohim o'zing mag'firat qilgin. Rabbana atina fid dunyo hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar bi rahmatika. Alloh akbar. Xudo xolasa qizim. Uxlayman xudo xolasa. Qabrimda tabam ham yo'q bo'lsa. Hamma sizni o'zing bilan olib keldi. O'zing bilan sal xudo biladi. Ketdi o'p chiqib ketdi yushi bilan manga muazzam o'lib qoldi deb xabar berdi. Qaroq qilib chidayman mana. Hammani topatgan yo'q. Opa muazzam o'lib qoldi deb xabar berdi manga. Borsam yerda yotibsan qizim. Gaplashganman, ko'rganman ko'zim bilan. Man qanaqa qilib chidayman, manga ham haqiqat kerak. Xudo yo'l ko'rsatsa baribir oxiriga yetaman qabringda tinch yotgin qizim. Ah.
Agar öz joninga qasd qilganingda men ham akangni uyini buzishga harakat qilmasdim. Ko'zim bilan ko'rganimda, öz qo'llarim bilan o'rganimda bu ishni qilmasdim men qizi. Afsuski men seni yerdan oldim. Jarohating ham to'g'ri kelmayapti, chiqqanda qiziga bitta o'zi ololmaydi. Sani o'lganingga men haligacha ishongim kelmaydi. U menga opa mazam o'lib qoldi deb xabar berdi. Men hali ham kechagindan bo'lganday bo'lib yuraman. Har kuni o'lib tirilaman-ku. Haliga ham ishongim kelmaydi sani o'lganingga. Gültay kızım, yerde kırıp yatıptı. Kımlar kataşam geldin bana yanağından kızım. Cumbağların içinde kopkettim kıya. Ben şu hakikatini çıkarışta iltimas sizden prezidentimiz bizge yordam verin. Rahmiz kesin. Ben şu kızımla hakkı vurmadı. Rahmiz kesin. Ben şunu o çizde bizge yakşı odamlar kurla. Yordam kılın bizge. Beni dilegim bitti bana şu. Ben şu hakikatini çıkarış. Boş kanarsa gerekmez bana. Endi biz ham mana Toshkentdan keldik. Sizlarni endi ozgina sizni bezovta qiladigan savollarim bor. Hozir med ekspertizaga bordik. Mana shu holat bo'yicha med ekspertiza aytdiki, даже rasmini ham ko'rsatdi, o'lgan mayitni mana shu bo'yin qismi ko'karib ketgan. Mana shunda katta izi bor bo'yinda. Mana bor deyapti-da, osilgan bu konkret deyapti, o'zini osgan deb gapiryapti anaqa ichkari. O'sha edi-ku. O'shanga siz yuvgan ekansiz, bo'ynida o'sha izi bormi-da, yo'qmi? Bulaytotdi, yo'q edi deyishmadi. Yo'q, o'zgina o'zgina ashatdi-da, jichcha-jichcha bordi, xolos, unga hech kim. Yo'qlarni yo'qmi? Ko'rmadim. Lekin hozir ko'kargan joyini ko'rib, men o'zim qo'rqib ketdim. Mana shunda qalinlikda shunaqa ko'karish juda katta edi. Hozir rasmida ko'rsatdi-da o'zi anaqasi. Tunavdi aqo. Ne, ammo jicha. Qiyol mana shu ikki tomonda ko'rdim xolos. A, badanini boshqa joylarini ko'kargan, ezilgan, tirnalgan joylar yo'q. Yo'q. A, endi siz masalan mana shu qishloqda yuvar ekansiz-ku, a, o'lgan mayitlarni. Shu o'zingizni mana shu yuvgan mayitlaringiz ichida shunaqa o'zini osib qo'yganlar bo'lganmi? Yo'q, men birinchi ko'rishim. Birinchi ko'rishim. Demak, hozir yuvgan joyda unaqa anaqa jarohat izlari yo'q edi, to'g'rimi? Ha, albatta yo'q-da. Bu ikki tomonda o'zgina-o'zgina. A, hozir ular med ekspertiza ko'rsatgan rasmda mana shundoq turibdi. Mana shu ko'rsatgan barmoq qalinligida mana shundoq tushgan. Bu buyoqdagi ham tirnalib ketgandagidek bundoq qamas edi. Endi shunaqa ko'rsatishdi endi o'shanga shuni. O'zgina o'zgina deyman, o'zingiz nima qildingiz? Bir narsa tilib ketgandagidek. Shunga ichki. Bo'ldi, shu savolimiz edi. Rahmat sizga kattakon. Siz to'rt ketdingiz. Xudo xolisa mana keldik, hali ishlar bor bitta. Hammasini sekin yoritib, salana qilaylik. Biz hozir o'sha kuni mana shu yerda. Yo'q, farqi yo'q. Qiz o'zini osgan joyiga yetib keldik. Holatni ko'ramiz hozir. Bu holat mana shu joyda bo'lgan. Mana shu bo'yin bog'. Buna qanaqasiga odam o'ladi? Men mashinaga chida olmayman de o'g'ur. Bu yerda qanaqasiga odam o'ladi? Men shunday turgan bo'lgan bu. Mana bu endi u ro'mol edi. Mana endi sharromol. U jarohatni ko'rdingizmi? Mana qanaqasiga o'ladi? Men betdi dedi jarohati. Men betdi. Ikkita mashinada. Ikkita mashinada bo'lgan. Endi u anu kompyuterdagi ham o'rtada, mana yerda emas. U qanaqasiga o'lishi mumkin? Qanaqasiga ko'tarib o'boradi u bitta o'zi.
Maşundan kıynalı yapma. Biz kızımızı manşetten ogan biz. Yerden ogan mı kızımını kelip. Mange manşunga hakikatli çıkarıp berin iltimos sizden. Bitte ilincim sizden. Hürmetli prezident. 16 yaşka borgan böyü man bilen tek. Mana kanakasıge ölüşü mümkün manşiyette. Bitti özü ol olmaydı, sırtmalı yok, kalle durmaydı. Manşunda marası kıynaldı, müracaat kımagan cöyüm komadı. Hiç kim kulaksama yaptı. Fakat gitti bitti yine ilincim sizden. İltimos, manşunda manga yordam verin bizge yam rahminiz kesin. Şu kızımge yam rahminiz kesin. Mani bitti tilegim şu kızımın nomini okulaş. Başka iş nasıl gerekmez. Yüzünü yorukluyuz. Yüzünü yorukluyuz, nomini okulaşım gerek değil. O kızım bilen görmegen, kolum bilen üşlemegen bese ya kim dur kızan? Ama şüphe gümanım kelinim de. Bana, bana rasmi. Man oldum de yaptı. Fura bir stop. Bana rasmi ön oldu ki kırgan kızım 9. sınıfta okurdu. Bana gavdesini karan. Şimdi bunu karan bunu. Kogan coyun. Bir iyi girme. Bette kanaka kalıp odan azar oldu. Çıkı maşette. Taşıgan da ya. Töderler taşısı ya. Odam hiç de anıma var. Muhabbetki çıkıp gidi yaptı. Ekspert kıgan odam ne ya? Ukası gelip maşette. Man akam bese ya. Hudonu aldı da cevap verdi. Bette kopol kılıp aitken de itini boylap taşısan ya. Ölmeydi ki. O hırıga yetin dep ketken. Manam kıynaldım. Sile kırgan payette kız kattıydı. Mane, maşette. Asıl yotum diyor, yerden mi? Yerde buga. Mane, maşette kız maşette. Mane, kallesi maşette. Yotkan buga, maşette. Yerde yotkan maşunda. Ayoga maşette dedi, man kelip deyin, muazzam deyip, şunda karadım da, köter boş çıktım. Man ölgen demedim, öldürgen iken o. Şimdi man bunu maşunda geldim de, maşunu, şunda kısam bu açılıp gitti. Mane, agar özünü kıganda bu katlık böp koluş gerek idi man biyet. Onu man oçumazdım. Kesip oluş gerek idi onu. Agar katlık böganda. Biz ketkandan ki ne? Biz man döktürge kızını of ketkandan ki o kegan prokurorga mana şunday kılıp man biyetini küçükine kılıp körsetip vergen ekan. Man onu orkasından kıdırıp borup keyin bilip şüphege boruşka macbur bildim. Kelinim dan şüphege borışka mecbur bögen cöyüm. Maşını maşıdaka kılıp körsatken bitti özüm oldum de yaptı. O genim de vay oya dedi de yaptı. Maşından mecbur böldüm şüphege borışka. Gümonum kelinimden. Ben kızımını öz cönüge kast kıgan deyip öylemeyim ben hiç kaçın. Nemege ki doğru kim aydı. Bunda kıgan da kökerip getiş gerekti. Caro hadi. Katta bölüş gerek idi. Ne demek ki carohat yok kızımda. Çüz prokurörü Hursanalı Rapiqov degen prokuror maşetke kelip joyini körüp oğlattı. Biyette özünü osgan odam ölmeydi ki. Orkamda yetip borma halkomingam sınıp rahberiyam dep ketken odam cinoyi iş kızgayman dep şu bile hap öpkel bizge hiç kim kulak somastan. Kızın oskan da delini yoptu. İşini yoptu. Hiç kandıga sötan bömedi, tergovan bömedi. Kölümge kelip hiç kim biyetini soruşturmadiyam, körmediyam. Şu bilen işini yoptu. Silahını uyakka çakırıp tergovcara yanı da hiç kandıga hücretge kol koydurur. Yok. Düşüntürüş hatları yazdırır ona. Hatta ki bizi tergovgeyem çakırmadan ne mi bu? Neçim hatta borgan besem, ben özümce borgan, ben nüme böyle yaptı, nüme gel bu iş görülme yaptı deyip, özümüz borganımız, öşendeyen kolumuzga çıkandığa koğuz vermegen bizge. Ertala bu nutkış vakıya borgan, joyga birinci bu keliniz kegan, doğru mu? Kelin kegan. Kelin, keyin menge, opa opa muazzam ölüp kol deyip haber vergan. Upayda silahat deydiler. Uyda bögemiz, hemen biz ama hiç kim eşitmegen onu ağzını? Hiç kim onu eşitmegen. Bak hiç kandaki bakır çakırsız bitti özü böyü böyü bilen teyni kanaka kılıp oledi. Sırtmak bömese. Bitti ona odamlı işi maske bu. Hiç bömese bitti şerik bölüş gerek. Bittesi köterse bittesi kesip oledi. O yot kızıp koyup su sepip yugurup borup manga opa opa muazzam ölüp kaldı dedi. Şu bile beni tilim aylanmadı gapirişkeyem urguromadım man.
keyin kelinni gapirishidan, o'zini tutishidan shubhaga borishga, gumonga borishga men majbur bo'ldim. Endi hozir gumonim kelinimdan. Nimaiki u mashu holatni boshida bo'lgan, bilgan, men oldim deyapti. O'shanga bizga ham haqiqat kerak, men shunga yordam berib. Murojaat har kuni o'lib tirilyapmiz, farzand dog'i qiyin ekan. O'lib tirilyapmiz, bizga ham haqiqat kerak. Siz otangizga rahmingiz kelsin. Shu haqiqatni chiqarishda bizga yordam bering. Men ekspert xullosasiga ishonmayman. Ekspert xullosasi ham noto'g'ri bo'lgan bu yerda. Hurmatli kuzatuvchilar, bitta narsani sizlar ham to'g'ri tushuninglar. Bular ham birovga tuhmat qilish yoki kimdir aybdor qilish, aybsiz bo'lsa aybdor qilish niyati yo'q. Bular faqat hozir shubha gumonda. Gumonda. Albatta bu narsani yuqori tashkilot organlari tomonidan mana shu Chust tumanining prokuraturasi, Chust tumanining ichki ishlar boshqarmasi va qolaversa med ekspertiza tayinlangan odamlar agar sizlar ham shu narsani ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu holatni atroflicha o'rganishda yordam berib, agar bu haqiqatdan bo'layotgandek jinoyat bo'ladigan bo'lsa, jinoyat ishlarini qayta tergov qilishda amaliy yordam berishingizni so'rashyapti. Xolos, bular boshqa narsa so'rashayotgani yo'q. Bular ham kelinlariga ochiqdan-ochiq qotil deb murojaat qilmayapti, yo boshqa qilmayapti. Shubha gumonga bo'lyapti. Shubha gumondi, lekin unga ham misol uchun shaxsiy adovatingiz yo'q, misol uchun keliningizga tuhmat qilib yo boshqa qilishga, to'g'rimi? Agar men mashi yetdi, meni chaqirganida, ko'zim bilan ko'rganimda, yo'q, men bu sirtmoq bo'lganda ham, jarohati men bu joyo mabiyatida bo'lganda ham, men bu ishni qilmasdim. Nimagaki u ham bolamni orqasidan kelgan bitta bola. Nevaram bor qo'lida. Demak, biz kelin bilan ham bog'lanishga harakat qilamiz bu masala bo'yicha. Hozircha shular. Birinchi sinfdan shu o'qiydi bu qiz. Ha. Siz sinf rahbari bo'lib nechinchi yil tayinlangansiz bularga? 5-sinfdan tayinlanganman. Noyabr oyidan boshlab 17 oktyabrda tug'ilgan 2005 yil edi. Sinfimda 21 o'quvchi bor edi. O'sha sinfdagi faol o'quvchilardan bittasi. Masalan, aytadigan bo'lsak, qiziqishlari ayniqsa jismoniy tarbiyaga va tasviriy san'atga, rasmchilikka ko'proq qiziqardi. Masalan, hech qanaqa pregol yoki maktabdan muammosi bo'lmagan, endi qarindosh amakivacham bo'lgani uchun 1 soatga bo'lsa ham telefon qilardi. Masalan, endi men ularga savol bilan murojaat qilmoqchi emasman, o'zim savol beryapsiz. Agar yo'q bo'lsa, mana o'zlari aytsin. 1 soatga bo'lsa ham Akramboy javob bering. Desalar yo'q demasdim. Yoki bir kun qanaqadir sog'lig'ida yoki boshqasida muammo bo'lsa, telefon qilib shunaqa masalasi yo'q edi, javob bering desa, yo'q demas. Hech qanaqa sinf rahbarligi yoki o'quvchilar orasida nojo'ya harakatlari boshqasi menga sezilmadi. Shu 2021 yil 23 may kuni oxirgi darsimiz yana shanba kuni bo'lgan. Bütün sinfimiz bilan sinf rahbarlik sifatida kitoblarni hammamiz yig'ishtirib, ro'yxat bo'yicha, restr bo'yicha olib kelib kutubxonaga topshirganmiz. 6 soat dars bilan, 6 soatdan keyin yana 2021 yilgi 9 sinf davlat imtihoni yana bo'sh rejasi tanishtirilgan ularga. Masalan, matematika 26 may kuni, ona tili 29 hammasi o'sha restr bo'yicha tushuntirib, imtihon bo'yicha ma'lumot berilgan. Ha, imtihonlar bo'yicha ma'lumot berilib, ularga maktabdan ruxsat berildi. O'sha kuni 24 may kuni endi biz dehqonchilik, dalachilik bilan men daromda bo'lganman. Telefon orqali men shu noxush voqea yuzasida xabar topganman. Kelganmiz bu yoqqa, maktabda bo'lib turinglar degan mahalladan vakil chiqqan, keyin o'sha voqea joyiga borgan, voqea joyiga borsak, o'sha paytda bular davlat tez tibbiy yordamga ketgan ekan. O'sha yerda bizni tegishli tashkilot organlari savol-javob qilingan. Masalan, o'sha paytda prokurorimiz Rafiq dedilar, men bilan o'shalar savol-javob qilganlar, o'sha paytda ham xuddi shu so'zni aytganman. Shu bo'yicha maktabga o'rganish keldi, o'rgandi, kerakli hujjatlarni oldi, berdik, topshirdik, jarayon shu. Bironta naqlaga qatnashganmi? Masalan, to'garaklarga? Ha, tasviriy san'atga qatnashardi, jismoniy tarbiyadan qo'l tutib bo'lardi, sport zalimiz yangi tushgan, voleybol nimasi bo'lardi.
kelardi. Muntazam dars qoldirmagan hech qachon. Endi sinf rahbari baribir endi hozir ko'p maktablarda erkak kishilar kamda, juda ham kam o'qituvchilar, boshqalar. Bu yaxshi. Qaysidir ma'noda erkak kishilar maktabda bo'lgani juda ham yaxshi ta'lim tarbiyaga. Hiç sınıfdaşlarına, şimdi siz kak akasız unga, ya da kak otasısız değil mi? Eğer okuçlar bilen ortasında ziddiyatli muammolar kese, bop kose, biz etsiniz sizi haberiz. Bu ilişkide birinci nabat, sınıf rahbar sıfatıdır. Bu kızımız bilen, hiç bana şu, başka sınıf değilik, ya da sınıfdaşları değilik, kana kadar ziddiyatli muammolar ge, sabab bo'ladigan voqealiklar bo'lganmi hech bu yoqda? Urushish, gap aytishish, balki arazlash. Yo'q, arazlash boshqasi nima masada? Endi qiz bola bo'lganligi uchun nima deydi? Otasiga aytolmagan paytda onasi javob qilib keladi deydigan bo'lsa, ombavi aytmasda, domla sizda bitta gapim bor edi. Ha, menga 4-chi soatdan keyin bir kunga shunga bugun javob bering deya olardi-da. Shunda yaqinligimiz bor ediki, masalan, domla 1 minutga deb turib, chekaga chaqirib gapira olardi. Lekin unaqa hech qanaqa ziddiyat, piddiyat nimasini kuzatilmagan sinfda. Men sizning savolingiz bormi? Ну, pedagog sifatida misol uchun unga yaxshi tavsifnoma berasiz bu qizga. Ha, beraman. Berganman, beraman. Bo'ldi, sizga savolim tugadi. Opa, siz ismingiz nima edi? Yo'ldoshova. Yo'ldoshova. Siz haliga psixolog bo'lib ishlaysiz? Qachondan beri? 2020. Demak, siz 1 yil faoliyat yuritganingizdan keyin bo'lgan voqea ekan bu sizning ish faoliyatingizda. Oldin ham bunaqa voqealiklar bo'lganmi? Masalan, bu yerda yoki boshqa maktabda? Yo'q, men maktabga kelgandan beri bunaqa ishlamaganman, bo'lmagan. Men boshqa joydan kelib o'qishganman bu yoqqa. Maktabda bunaqa bo'lmagan. Sizlar psixolog sifatida bo'lib kelishingizdan oldin boshqa joyda ham ishlagansiz-ku, to'g'rimi? Yo'llarda ham shunga o'xshash voqealiklar bo'lganmi? Ham bo'lgan. Suitsid holatlari. Endi ular kollej yoshidagi o'quvchilar bo'lgan, kattalar bo'lishgan. Mana bizda masalan mana maktab sohasida, ta'lim sohamizda juda oqsoqlanish ko'p, именно psixologiya yo'nalishi bo'yicha. Chunki masalan mana chet elga agar chiqqan bo'lsangiz, agar o'tda ham bir ijtimoiy iqtisodiy sohasini, ta'lim sohasini agar o'rgansangiz, bog'chadan boshlanar ekanda, bog'chaga kelayotgan o'quvchini psixolog rahbar kutib olar ekan. U bilan suhbatlashib, agar unda qanaqadir bir o'zgarish bo'lsa, uyiga jo'natardilar ekan. Maktabda olib qolinmas ekan, bog'chada olib qolinmas ekan u bola. Nerv holati bo'lsa-da, siz qancha muddatda bu o'quvchilar bilan aynan kichkinalar demayman. Aynan mana shu o'smirlik yoshidagi, ya'ni 9-chi, 10-chi, 11-chi sinf o'quvchilari bilan qancha muddatda siz haligi suhbat uyushtirib turasiz? Rosa ko'p kirganman. Demak, qizlar bo'lgani uchun sinflarda ko'p ana bo'lganmiz, yaqin bo'lganmiz. Nimadir haligi kasal masala bo'lsa ham menga aytishardi. Ustoz, siz ayol kishisiz, aniq bir xol. Lekin bilan sinflardagi qizlar esa aktiv qizlar bo'lgan. Ularda yomon holatlar ham sezilmagan, bir-biri bilan urushqonlik ham bo'lmagan, bir-biriga munosabat rosa yaxshi bo'lgan. Hozir masalan bu qizni hech qanaqa sizda ichki ro'yxatingizda turish haqida hech qanaqa ma'lumotlar yo'q. Turmagan bu qiz. Yo'q. Chiroyli suhbatlashganmiz. Dizayner bo'lmoqchiligini aytganman menga. Haligi chizmachilikni rosa yaxshi ko'rgan bo'lgan jismoniy tarbiya bilan. Kechagida esimda kim bo'lasan, ma'zam desam. Chizmachilikka qiziqaman ustoz. Xudo o'zi dizayner bo'laman degan. Kechagida esimda o'sha sinfda 9-B sinfda. Mana qanaqasida, mana kecha mahalla raisiga bilan ham gaplashib o'tirganimizda ularning gap so'zidan shuni bildimki, bir muammo, bu qishloqni o'zidagi muammo bilan o'rtoqlashib qoldik. Ya'ni, endi baribir bu yerda eski, yana xabar bo'lmaydi, eski sartarlar qaysidir ma'noda mana shu chekka-chekka qishloqlarda qolib ketganda, mana shu masalani o'rtaga tashadilar. Aynan 16 yoshdan, 15 yoshdan unashtirib qo'yish masalasini ilgari surdilar. Bizda katta muammomiz shu deb aytdilar. Maktabdagi o'quvchilarning o'rtasida unashtirilgan o'quvchilar bilan unashtirilmagan o'quvchilarda psixologik
farq bor ettilar. Taqqoslaganimizda ularda juda ham o'sish holati kuchli va juda ham kamchilik. Masalan, bitta sinfda 20 ta qiz bo'lsa, shundan 9 tasi yoki 6 tasi unashtirilmagan. Qolgan ko'pchilik unashtirilgan degan muammoni keltirib chiqardilar-da, ular shu muammoni yetdilar. Bu fikrga siz qanaqa qaraysiz? Sizda shularni ro'yxati shakllanganmi? Baribir endi o'zingizdagi muammoni o'zingiz bilasiz, misol uchun. Ota-onalar hal qilishganda, men lekin maktabga kelishida nimasida o'zgarish bo'lmagan bilan. To'g'ri, unashtirilgan bo'lsa ham bilaman, lekin unashtirilmaganidagi o'zgarishi ham boshqasi ham muammo bo'lmaydi. Endi men bitta savol beraman sizga. Psixolog, sizni o'rningiz juda ham katta maktabda. Kerak bo'lsa, o'sha o'quvchilar ham ma'naviy ma'rifiy ishlardan ham ko'ra. Chunki siz ishlaysiz bolalar bilan psixologik o'sha o'yinlar orqali, interaktiv o'yinlar bo'ladi, boshqalar bo'ladi. Bolalarni yozishiga qarab turib, juda ko'p ma'lumotlarni siz o'rgandingiz. Birinchi bo'ldi maktabda. Qanaqadir bolada nuqson bo'lsa, maktab rahbariga kelib tushgan ma'lumot bo'yicha sizga beriladi. Birinchi bo'lib. Ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha rahbar muvini bilan birgalikda. Hozir masalan, mana ketyapsiz, ota-onasi qilardi bu narsalarni, aralashmaymiz degan masala ketyapsiz-da. Lekin mana sizga bitta savol, bu hammaga, hammalarga. Nima uchun qiz bola agar maktabda erta homilador bo'lib qolsa, nima uchun maktab rahbari ishdan ketish kerak? Nega ma'naviyatchi ishdan ketish kerak? Nega psixolog ishdan ketadi? Bunda ham biz ota-onasiga aybdor qilolmaymiz-da. Ota-onasini aybdor qilganimizda davlat o'z ota-onasi bilan chegaralangan bo'ladi. Negaki, maktabda o'sha qizlarni erta tug'ruqni oldini olish bo'yicha seminarlar o'tiladi, o'zidan o'tkaziladi. Sizlarda qancha muddatda o'zidan o'tkaziladi? Bir yilda bir marta. Shu muammoga qanaqa qaraysiz, mana psixolog sifatida? Endi men bitta muhitdan kelib chiqsam, bitta unaqa tarbiyasi unaqa qizlarimiz yo'q, chunki to'g'ri maktabga keladi, maktabdan keyin ota-onasiga qarashadi. O'qiydiganlari borib o'qib keladi, kurslarga borishadi, to'g'raylik keladi, ularning tarbiyasida. Boshqa joylarga men aytgan savolim erta unashtirib qo'yish masalasiga sizlar maktab rahbariyati qanaqa bir loyiha yoki nimadir ishlab chiqqanmisiz? Yo'q, yig'ilish o'tkazganmiz, aytganmiz. Chunki kasb hunarli qilaylik. Ya'ni